Assalomu alaykum, hurmatli 10-sinf o'quvchilari. Bugun sizlar bilan yuqori molekulyar birikmalar haqida tushunchalar bilan tanishamiz. Yuqori molekulyar birikmalar hayotimizda juda ham katta o'rin tutadigan, hamma sohalarga kirib boradigan moddalar, ya'ni yuqori molekulyar birikmalar haqida tushunchalar bilan tanishing. Yuqori molekulyar birikmalar xossalari jihatidan past molekulyarli birikmalardan ancha farq qiladi. Sababi yuqori molekulyar birikmalarning juda ham katta molekulaga ega ekanligi va polidispersligi bilan bog'liq. Tabiiy yuqori birikmalarga o'simliklarda, hayvonlarda uchraydigan, tabiatda tabiiy uchraydigan birikmalar kiradi. Umuman yuqori molekulyar birikmalar 3 qismga bo'lib o'rganiladi. Bular tabiiy birikmalar, sun'iy birikmalar va sintetik birikmalar. Tabiiy birikmalarga mana selluloza, kraxmal, tabiiy kauchuk kabi moddalar kiradi. Bular o'simliklarda tabiiy hosil bo'ladigan moddalar va bular ularni o'simliklarning hayotida muhim ahamiyatga ega. Endi sun'iy yuqori molekulyar moddalar bular tabiiy yuqori molekulyar moddalarni qayta ishlab olinadi. Sintetik yuqori molekulyar birikmalar esa kimyoviy moddalardan, masalan, etilendan, propilendan yoki bo'lmasa fenol bilan formaldegiddan va hokazolardan olinadi. Sintetik yuqori molekulyar birikmalar tabiatda uchramaydi. Sintetik yuqori birikmalar hozir bizning respublikamizda juda ham ko'p ishlab chiqarilmoqda va barcha sohalarga kirib bormoqda. Sintetik yuqori molekulyar birikmalar bular kichik molekulyarli birikmalar, masalan, etilen, propilen yoki butadien moddalarini polimerlash yoki polikondensatsiyalash reaksiyalar natijasida olinadi. Yana shuni eslatib o'tishim kerakki, polimerlanish reaksiyasi qo'shbog'lar uzilishi natijasida juda ham katta molekulalar bir-biri bilan bog'lanish natijasida hosil bo'ladi. Polikondensatlanish reaksiyalarida esa reaksiya natijasida suv ajralib chiqadi, shuning uchun ham polikondensatsiyalanish reaksiyalari deyiladi. Molekulalari o'zaro kovalent bog' hosil qilib, polimer hosil qiladigan quyi molekulyar birikmalar monomerlar deyiladi. Masalan, mana bu misolimizda etilen molekulasini bir nechtasi o'zaro polimerlanib, polietilenni hosil qilgan. Polimerni massasini topishimiz uchun monomer massasini polimerlanish darajasiga ko'paytiramiz. Ya'ni bu formulamizda katta M polimerni massasi, kichkina M monomerni massasi, kichkina N esa polimerlanish darajasi bo'ladi. Nechta monomer o'zaro birikkanini ko'rsatuvchi son polimerlanish darajasi deyiladi. Bu misolimizda etilen molekulasi monomer hisoblanadi, polietilen molekulasi esa polimer hisoblanadi. Ya'ni yuqori molekulyar birikma. Polimer molekulasi makromolekula ham deb ataladi. Makromolekulada ko'p marta takrorlanib keladigan atomlar guruhi elementar zveno deb ataladi. Polimer molekulasida eng qiymati monomerning nechta molekulasi o'zaro birikib polimer hosil qilishini ko'rsatuvchi son va u polimerlanish darajasi deb ataladi. Moddalarning xossasi o'sha polimerning qanchalik katta molekulaga ega bo'lishi bilan o'zgarib boradi. Molekulyar massaning ortib borishi bilan quyi molekulyar moddalarning uchuvchanligi, keyin o'ziga xos bo'ladigan xossalar, ya'ni uchuvchanlik, difuziya holatlari o'zgarib, sekin-asta yo'qolib makromolekulaning o'ziga xos xossalar, ya'ni bo'kish, yuqori qovushqoqlik, qizdirilganda haydalmasdan parchalanish kabi xususiyatlari oshib boradi. Mana bu rasmda ko'rib turganingizlar polietilen hayotda ko'p ishlatiladigan mana polimerlardan polietilen bilan etilenni rasmlar.
Пропиленны полимерлаш юлы билан полипропилен алынады. Полипропилен рангсыз ва каттық болып, уның механик хосалар жихаттан полиэтилендан юқары тұрады. Полиэтилен асосан электротехникада ва радиотехникада фойдаланылады. Электротехникада кабелланы үстіні изоляцион сырт билан қоплашта ішлетілады. Сонгі елларда полипропиленні хосалары жихатыдан ең пішық табиэй талалар қошылмастан кимиови тала ішлап чықарыш юлге қойылген. Яни полипропилендан кимиови тала ішлап чықарыш бізан республикамызды хазыр юлге қойылген. Бұтын жахан ішлап чықарыш санатыда қолланылмақты. Поливинил хлорид. Буям винил хлоридның полимері сопланады. Жүдеян пішық мақсулаты сопланады. О қаттық полимер болып, кристаллана алмайды. О аланге тасырыда сұйықланмайды, ва янмайды, балки парчаланады. Поливинил хлорид оддий шароидда, органик иритучилада қиын ириды. Уладан мана құвырла таярлаш мүмкін, яки арқолла таярлаш мүмкін. Кейін жүдеян чидамли мақсулат бўлганлиги сабабли полипропилендан техникада асосан ҳар хил трубалар ясашда, кейин реакторларни ички томонини қоплашда ишлатилади. Ҳозир мана бу жадвалимизда пластмассаларни умумий тавсифи билан танишамиз. Полиэтилен. Этилен мономер модда сапида этилен ишлатилган ва буни полимерланиш реаксияси натижасида полиэтилен ҳосил бўлган. Bu polietilen moddasi turmushda juda ham ko'p ishlatiladi. Polietilendan turli qurilmalarning qismlari, keyin vodoprovod quvurlari, turli plyonkalar, uy ro'zg'or buyumlari tayyorlanadi. Ikkinchi jadvalimizda polipropilen. Bu propilenni polimeri hisoblanib, polipropilen deb ataladi. Polipropilen polietilenga qaraganda ancha pishiq mahsulot hisoblanadi. Turli qurilmalarning qismlari, yupqa plyonkalar, arqon, quvurlar yuqori darajada izolyatsion materiallar tayyorlashda ishlatiladi. Polivinil xlorid. Polivinil xlorid vinil xloridni polimeri hisoblanadi. Polivinil xlorid juda ham pishiq mahsulot hisoblanadi. Sun'iy charm, plash, plyonka quvurlar ishlab chiqarishda elektr simlari uchun izolyatsion materiallar tayyorlashda polivinil xloriddan foydalaniladi. Fenol formaldegid. Fenol bilan formalinni polikondensatsiyalanish mahsulot hisoblanadi. Ya'ni bular ikkalasi polikondensatlanganda suv molekulasi ajralib chiqadi va polimer modda hosil bo'ladi fenol formaldegid. Fenol formaldegid smolasi turli qimmatli xususiyatlarga ega bo'lganligi sababli ishlab chiqarishda umuman hayotda juda ham ko'p moddalar sifatida ishlatiladi. Fenoplastlar tayyorlanadi ulardan. Avtomashinalarning ichki podshivniklari, eskalatorlar, zinapoyalar tayyorlanadi. Keyin telefon apparatlari tayyorlanadi. Umuman hozirgi hayotimizda yuqori molekulyar birikmalarning o'rni juda ham katta. Masalan, polivinil xloriddan hozir qurilishda keng ishlatiladigan linolimni ham ishlab chiqarish mumkin. Shuning bilan bugungi mavzumizni yakunlaymiz. Uyga vazifa 10-sinf darsligidan 35-mavzuni o'qish 151-sahifada 1-2 mashqlar bor. Shuni bajarib kelasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Кундалика – это цифровая образовательная платформа, которая позволяет не прерывать школьное обучение даже в период карантина. Педагоги могут выставлять оценки и выдавать домашние задания, прикреплять файлы, оставлять комментарии ученикам и переписываться с родителями. С помощью Кундалик ребята могут самостоятельно изучать новые темы, выполнять задания, получать оценки, не выходя из дома.
На платформе также удобно общаться с одноклассниками. Родители могут просматривать оценки и расписание. Также у них есть возможность читать и комментировать школьные объявления. На сайте в разделе «Новости» представлены подробные видеоинструкции для педагогов, учеников и родителей. Также на портале службы поддержки вы найдете ответы на популярные вопросы и подсказки по работе в Кундалик. С инструкциями и новостями компании можно также ознакомиться на официальных страницах Кундалик в социальных сетях. В видеоблоге «Кундалик» можно посмотреть отчеты семинаров, послушать интервью с педагогами, ознакомиться с инструкциями по работе с мобильным приложением и сайтом «Кундалик». При возникновении вопросов или сложностей при работе в системе вам всегда помогут в службе поддержки. Вы можете задать свой вопрос, написав письмо на электронную почту team@kundalik.com или позвонив по телефону +9 98 78 888 82 82. Assalomu alaykum, do'stlar. Hozir biz birgalikda Khan Akademiyasining onlayn video darslar olamiga yo'l olamiz. Qani ketdik. Va bugungi mavzuyimiz manfiy sonlar. Biz siz bilan juda ham qiziqarli xossani ifodalab oldik. Tiga 6 ta gulni joylashtiring. 1. Yerga mana bu trayektoriya bo'ylab tushadi. Ana endi tangens tetani topish ish emas. Demak, yozib olamiz. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugungi darsimiz geometriya 10-sinf. Mavzu uch perpendikularlar haqida teorema. Esingizda bo'lsa, o'tgan darsimizda biz siz bilan perpendikular, og'ma, proyeksiya haqida gaplashgan edik. Qani eslab olaylikchi? Demak, tekislikda alfa tekisligimizda BC to'g'ri chiziq berilgan. A nuqtadan B nuqtaga perpendikular tursak, buni 90 градус бурчак остыда кесишсегина перпендикуляр деп айтар едик. Перпендикулярымыз фақат 90 градус остыда кесишады. Бу нуқтада биттегина перпендикуляр өткізишимиз мүмкін еді. А нуқтадан тексликтеги С нуқтага өткізілген чизығымыз оғма деп аталады. Оғма есі БС проекциясы, АСы оғмамызның проекциясы, яғни соясы болады. A nuqtaning alfa tekislikdagi B nuqtaga tushgan asosi perpendikularning asosi. AC og'mamizning alfa tekislikka tushgan proyeksiyaning asosi C nuqta deb atalar edi. Demak, BC AC to'g'ri chizig'imizning alfa tekislikdagi proyeksiyasi. Umumlashgan Pifagor teoremasi bilan tanishgan edik. Siz bilasizki, 8-sinf geometriya kursida Pifagor teoremasi, agar to'g'ri burchakli uchburchakning katetlarini yig'indisini qo'shsak, u gipotenuzaning kvadratiga teng edi. Demak, katetlar kvadratlarining yig'indisi gipotenuza kvadratiga teng. Bu formulamiz fazoda ham o'rinli ekan. Siz chizmada kubni ko'rib turibsiz. Berilgan kubimizning B1D diagonalini o'tkazsak, bu diagonalimiz A1 квадрат плюс AD квадрат ва AB квадратларның йығындысыге тейн. Нима үчін? Бұны есі аввалгі дарсымызды испотлаган едік. Еслап олдыңгіз мі? Давам етамыз. Фазоды масофа чүнчасыны кіріткен едік. Нуқтадан тоғыр чызыққача масофа қандай белгілі нар еді?
Demak, fazoda nuqta olamiz. A nuqtamiz va to'g'ri chiziq. Bu to'g'ri chiziqqacha masofani topishimiz uchun L to'g'ri chiziqdan A nuqtaga perpendikulyar chiqaramiz. Bu perpendikulyar A nuqtadan L gacha bo'lgan masofani bildiradi. O nuqta perpendikularning asosi deyiladi. Nuqtadan tekislikgacha bo'lgan masofa qanday topilar edi? Demak, yana fazoda nuqta olamiz. A nuqtamizdan alfa tekislikgacha bo'lgan masofani topish uchun A nuqtadan alfa tekislikka perpendikulyar tushiramiz. Bu alfa tekislikdagi ikki kesishuvchi perpendikularlarning kesishish nuqtasiga tushyapti. Demak, u albatta perpendikulyar bo'lar edi. Buni esa o'tgan darsda isbotlagan edik. Qani, siz bilan planimetriya kursida olgan bilimlarimizni bir eslab ko'raylikchi. Birinchi savol. Tasvirda kvadratning qanday hossasi ko'rsatilgan? Agar diagonallari perpendikularligi hossasi ko'rsatilgan deb javob bergan bo'lsangiz, demak siz to'g'ri topdingiz. Ikkinchi savol. Quyidagi uchburchaklarning qaysilari o'zaro teng? Qani, eslab ko'raylikchi, uchburchakning qanday turlari bor edi? Birinchi uchburchagimiz to'g'ri burchakli uchburchak, ikkinchi uchburchak teng tomonli uchburchak, uchinchi uchburchagimiz teng yonli uchburchak, to'rtinchisi esa turli tomonli, beshinchisi albatta yana to'g'ri burchakli. Demak, chizmamizda ikkita to'g'ri burchakli uchburchaklar bor ekan. To'g'ri javob birinchi va oxirgi uchburchaklarimiz o'zaro teng. Uchinchi. Qaysi rasmda A to'g'ri chiziq tekislikka perpendikulyar? Ahamiyat bering. Bir qarashda hamma A to'g'ri chiziqlarimiz uchala chizmada ham alfa tekislikka perpendikulyardek ko'rinadi. Lekin agar uchinchi chizmamizda beta tekislikni o'tkazsak, u albatta perpendikulyar ekanligini ko'rsatadi. Va birinchi chizmamizda ham o'tgan darsda isbotlagan teoremamizga ko'ra, tekislikdagi perpendikulyar kesishuvchi to'g'ri chiziqlarga tushirilgan perpendikulyar tekislikka ham perpendikulyar bo'lar edi. Davom etamiz. Bugungi yangi mavzuyimiz uch perpendikularlar haqida teorema. Agar tekislikka tushirilgan og'maning asosdan o'tuvchi to'g'ri chiziq og'maning proyeksiyasiga perpendikulyar bo'lsa, u holda og'maning o'ziga ham perpendikulyar bo'ladi. Ustoz, nima dedingiz deb hayron bo'layapsizmi? Teoremani qayta o'qing. Agar tekislikka tushirilgan og'maning asosdan o'tuvchi to'g'ri chiziq, demak, og'maning asosidan o'tuvchi to'g'ri chiziq og'maning proyeksiyasiga perpendikulyar bo'lsa, u holda og'maning o'ziga ham perpendikulyar bo'ladi. Alfa tekislik olamiz. Tekislikka A nuqtadan perpendikulyar va og'ma tushiramiz. AB og'ma, AH esa perpendikulyar. Demak, teoremamizning shartiga ko'ra og'maning asosidan o'tkazilgan A to'g'ri chizig'imiz AH ga ham perpendikulyar ekanligini isbotlashimiz kerak. Berilgan AH perpendikulyar, AB og'ma, A nuqta, A to'g'ri chizig'imiz alfa tekislikka tegishli. B esa A to'g'ri chiziqda yotuvchi nuqta. A ning A to'g'ri chizig'imizning HB to'g'ri chiziqqa perpendikulyar ekanligini isbotlashimiz kerak. Ahamiyat berdingizmi? Demak, 1, 2, 3 ta perpendikulyar chiziqlarimiz hosil bo'ldi. Buni isbot qilish uchun quyidagi tekislikni o'tkazib olamiz. Bu tekislik A, HB uchburchagimiz yotgan tekislik. Bu tekislikda A to'g'ri chizig'imiz unga perpendikulyar ekanligi aniq ravshan ko'rinib turibdi. Demak, teoremamiz isbotlandi. A to'g'ri chiziq uchburchak AHB ga perpendikulyar bo'ladi. Bundan esa uning AB gipotenuzasiga ham perpendikulyar ekanligi kelib chiqadi. Teoremamiz isbotlandi. Aziz o'quvchilar, isbotni yozib olishga ulgurdingizmi? Unda sizga vaqt beramiz, yozib oling. Xuddi shuningdek, bu teoremaga teskari teorema ham o'rinli ekan. Agar tekislikka tushirilgan og'maning asosidan
Demak, B nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chiziq og'maga perpendikular bo'lsa, demak, o'tuvchi to'g'ri chizig'imiz A to'g'ri chiziq AB og'mamizga perpendikular bo'lsa, u holda u og'maning proyeksiyasiga ham perpendikular bo'ladi. Demak, bu teorema yuqorida berilgan teoremaga teskari teorema deyiladi. Yozishga ulgurdingiz deb umid qilaman. Masala. Endi olgan bilimlarimizni masala yechish jarayonida qo'llab ko'ramiz. Berilgan uchburchak ichki chizilgan aylana markazidan uchburchak tekisligiga perpendikular to'g'ri chiziq o'tkazilgan. Bu to'g'ri chiziqning ixtiyoriy nuqtasi uchburchak tomonlardan baravar uzoqlikda yotishini isbotlang. Demak, chizma chizib olamiz. Chizmamizda mana tekislikda uchburchak unga ichki chizilgan aylana berilgan va bu aylananing markazidan SO perpendikular tushirilgan. Biz bu to'g'ri chiziqning ixtiyoriy nuqtasi uchburchak tomonlardan baravar uzoqlikda yotishini isbot qilishimiz kerak. Isbot. O demak aylananing markazi. A, B, C uchburchak tomonlarining aylana bilan kesishish nuqtalari. S esa perpendikularning ixtiyoriy nuqtasi. S nuqtadan A, B, C tomonlariga demak tutashtiruvchi og'malarni o'tkazib oldik. S, A nimaga teng? Chizmamizda mana S, A Pifagor teoremasiga ko'ra A, O kvadrat demak radius bo'ladi. A, O kvadrat va O, S kvadratning yig'indisiga teng. A, O imiz radiusga teng bo'lgani uchun o'rniga R qo'yamiz. R kvadrat plus O, S kvadrat bo'ladi. Xuddi shunday uchta uchburchagimiz hosil bo'lgan. Uchburchaklar uchun ham xuddi shu munosabatni yozib olamiz. Demak, SB masofa teng ildiz ostida B, O kvadrat plus O, S kvadrat barobar R kvadrat plus O, S kvadrat. Uchinchi tomoni esa SC ildiz ostida SO kvadrat plus O, S kvadrat bu ham radiusning kvadrati va OS, ya'ni perpendikularimizning kvadrati yig'indisiga teng ekan. Bu yerda Pifagor teoremasini har bir to'g'ri burchakli uchburchagimiz uchun qo'lladik. Bundan ko'rinadiki, tenglikning o'ng tomonlari bir xil. Demak, SA, SB, SC, ya'ni S nuqtadan uchburchakning ixtiyoriy nuqtalarigacha bo'lgan masofalar teng ekan. Natijani yozib olamiz. Masalamiz isbotlandi. Bizga talab qilingan tomonlargacha bo'lgan baravar uzoqlikda yotishini isbotladik. Yozib ulgurdingizmi? Ulgurmagan bo'lsangiz, mobil aloqa vositangizga rasmga oling, daftaringizga ko'chirib qo'yasiz. Keyingi masala. Demak, masalamiz shartiga ko'ra MS kesma teng tomonli A, B, C uchburchagimiz perpendikular. M nuqtadan AB to'g'ri chiziqqacha bo'lgan masofani toping. Demak, AB to'g'ri chizig'imiz uchburchagimizning bir tomoni. Shu masofani perpendikular o'tkazib topishimiz kerak. Berilgan ABC teng tomonli, masalamizning berilishini yozib olamiz. MC perpendikular uchburchak tekisligiga, ABC uchburchak tekisligiga yechish. Demak, uchburchak ABC ni S uchidan perpendikular balandlikni tushirib olamiz. CI perpendikular ABG. Mana buni bu yerda ifodaladik. MY perpendikular AB. Ya'ni og'ma M nuqtadan Y nuqtani birlashtirsak, u AB to'g'ri chizig'imizga perpendikular bo'ladi. Bu esa hozirgina isbot qilgan uch perpendikular haqidagi teoremamizning isbotiga ko'ra bu ham, demak, M, Y ham AB to'g'ri chiziqqa perpendikular bo'ladi. Keyingi masala. Tomonlari 16 cm bo'lgan kvadratning diagonallari kesishish nuqtasidan M nuqtagacha masofa 15 cm. M nuqtadan kvadratning tomonlarigacha masofani toping. Demak, tomonlari 16 cm teng bo'lgan kvadrat diagonallari kesishish nuqtasidan
M nuqtagacha masofa 15 cm. Chizmamizni chizib oldik. M nuqtadan kvadratning tomonlarigacha masofani topish talab etiladi. Demak, ML va MK-larni topishimiz kerak. Berilgan. Mana ahamiyat bering. Fazoda chizganimizda kvadratimiz kvadrat ko'rinishida emas, parallelogram ko'rinishida chiziladi. Lekin siz uni kvadrat deb tasavvur qiling. Berilishiga ko'ra kvadratimizning tomoni 16 cm edi. Demak, diagonallari kesishish nuqtasida teng 2 ga bo'linish hosilasidan uch burchagimizning OK tomoni 8 ga teng bo'ladi. Balandlik, ya'ni M nuqtadan tekislikkacha bo'lgan masofa 15 cm. Topish kerak, demak, masofalarni. Yechish. Uchburchak DOC-ga OK balandlik o'tkazib, MK-ni birlashtiramiz. MO perpendikular OK-ga. Demak, MO OK-ga perpendikular. Chizmadan bu yaqqol ko'rinib turibdi. OK perpendikular DC, ya'ni kvadratimizning tomoniga perpendikular. Demak, uch perpendikular haqidagi teoremaga ko'ra MK ham DC-ga perpendikular bo'ladi. Ikkinchi, ABC kvadrat bo'lgani uchun ular orasidagi masofa ham tomonlargacha bo'lgan masofalar ham teng bo'ladi. Uchburchak MOK to'g'ri burchakli, MO 15 cm, OK 8 cm, ya'ni tomonining yarmiga teng. Pifagor teoremasiga ko'ra MK gipotenuzaning uzunligi katetlar kvadratlarining yig'indisini ifodalaydi. Demak, 15 ning kvadrati plus 8 ning kvadrati barobar ildiz ostida 289. Bu esa 17 cm teng ekan. Demak, M nuqtadan kvadratning tomonlarigacha bo'lgan masofa 17 cm'ni tashkil etadi. Javob 17 cm. Keyingi masala. MN kesma to'g'ri burchakli uchburchak ABC tekisligiga perpendikular. N nuqta ABG tegishli. Demak, MN to'g'ri chiziq AB tekislikka perpendikular va N nuqta AB tomonda yotadi. M nuqtadan AC va BC to'g'ri chiziqlarga perpendikular o'tkazing. Mana perpendikular o'tkazib olamiz. Agar AC tomoni BC tomoniga teng, ya'ni to'g'ri burchakli uchburchagimiz teng yonli bo'lsa, MY masofani topish talab etiladi, ya'ni M nuqtadan uchburchak tekisligigacha bo'lgan masofani topishimiz kerak. Demak, MN 8 metr, N ABning o'rtasi, demak, gipotenuzaning o'rtasiga tushadi perpendikularimiz. MY kesmaning uzunligini topish uchun, ya'ni nuqtadan tekislikkacha bo'lgan masofani BC tomonigacha bo'lgan masofani topish uchun MN ning kvadratiga NY ning kvadratini qo'shib ildiz ostidan chiqaramiz. MN 8 ga teng edi. 8 ning kvadrati plus 6 ning kvadrati. Nima uchun 6 oldik? Teng yonli deb aytdik va chizmadan ko'rinib turibdiki, u teng 2 ga bo'ladi. 12 ning yarmini 6 deb NY ga qo'yamiz. Natijada ildiz ostida 100 hosil bo'ladi. 100 dan esa 10 chiqadi. Demak, MY kesmaning uzunligi 10 metrga teng. Quyidagi so'zlarni tinglaganimizda nima ko'z oldingizga keladi? Og'ma, proyeksiya, perpendikular. Albatta, to'g'ri burchakli uchburchak. Nuqta, to'g'ri chiziq, perpendikular. Bu esa tekislikkacha bo'lgan masofani bildiradi. Demak, ahamiyat bering. Misr ehromlaridagi piramidada ham biz hozirgina tushunib olgan uch perpendikular haqidagi teorema o'rinli ekan. Ya'ni uning yon-yoqlari asosidan masofani hisoblaydigan bo'lsak, demak, mana bu chizig'imiz ham tekislikka perpendikular bo'ladi. Uchta perpendikular hosil bo'ladi. Uch perpendikular haqidagi teoremani qayerda qo'llasak bo'ladi? Geometriyadan masala yechishdi.
arxitektura, qurilishda, albatta siz bilasiz, binolarning har bir burchagi devori yerga nisbatan perpendikular holatda quriladi. Uning devorlari o'zaro uch perpendikular qoidasiga amal qiladi. Mantiqiy fikrlash, taqqoslash, umumlashtirish, isbotlashni biz hozirgina uch perpendikular haqidagi teoremaga doir masalani isbotlash yordamida, yasashga doir masala yechib, yoki hisoblashga doir masala yechib, fikrlash doiramizni kengaytirdik. Demak, bir kesmamizni uzunligini ikkinchisi bilan taqqoslash yoki chiqarayotgan xulosalarimizni umumlashtirishni teoremalarni isbotlash davomida o'rganib oldik. Demak, uni biz o'qish jarayonida, mehnat faoliyatida, kundalik hayotda qo'llay olamiz. Uyga vazifa 5-bo'lim 29-30 masalalar. Aziz o'quvchilar, bugungi uch perpendikular haqidagi teoremamiz sizga tushunarlimi? Masalalarni yozib olishga ulgurdingizmi? Darsligingizdagi 29-30 masalalar ham xuddi yuqorida ishlangan masalalar kabi yechiladi. Shuning bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Siz bilan yana video darslarimiz orqali uchrashguncha xayrlashamiz. Hamisha mustahkam sog'liq, omad sizga hamroh bo'lsin. Sog' bo'ling. Inson tafakkurning mahsulidir. U nima deb o'ylasa, shunga aylanadi. Mahatma Gandi. Ko'pgina bolalar maktabda va hayotda muvaffaqiyatga erishishga intilishadi, ammo tushkunlik va negativ kayfiyat salbiy fikrlash bilan o'ziga bo'lgan ishonchni shakllantirishi mumkinmi? Psixologlarning ta'kidlashicha, salbiy fikrlash davrimizning dolzarb muammosidir. Bolalar o'zlar anglamagan holda hayotlariga salbiy narsalarni jalb qilishadi. Shuning uchun ularning orzu-umidlari hali ham orzu-umidligicha qolib ketishi mumkin. Ijobiy fikrlash bu dunyoga, ishga va o'ziga nisbatan bo'lgan ijobiy munosabat, mashaqqatli mashg'ulot orqali olish mumkin bo'lgan zarur va foydali odat. Bizning fikrlarimiz, borlig'imiz va kelajagimizni shakllantirib, hozir qanday yashayotganimiz va ertangi kunimiz qanday bo'lishiga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ijobiy fikrlarning kuchi shubhasizdir. Optimistlar samarali ishlab ko'proq pul topadilar. Hayotda ijobiy tasavvurga ega bo'lgan insonlar kasal bo'lish ehtimoli kamroq bo'lib, buni 30 yil avval psixologlar Lawrence Sheyer va Charles Corver tomonidan aniqlangan. Keling, ijobiy fikrlashning afzalliklarini ko'rib chiqamiz. Muammolar shunchaki muammo xolos. Ijobiy fikrlaydigan insonlar muammoni ko'rib turib, ularning nimaga olib kelishini o'ylamasdan, shunchaki uni hal qilish yo'lini qidiradilar. Yangiliklarga yo'l ochiladi. Salbiy fikrlaydigan insonlar juda ehtiyotkor bo'lishadi va hatto yangi narsalarga nisbatan ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishadi. Ijobiy kayfiyatdagi insonlar har doim yangi narsalarga tayyor bo'lishadi. Ular hatto eng g'ayrioddiy va jasur g'oyalarni ham xursand qabul qilishadi. Ishonch ko'payadi. Ko'pgina iste'dodli va g'ayrioddiy insonlar ko'pincha o'zlariga va iste'dodlariga yetarlicha ishonmagani uchun o'z imkoniyatlaridan foydalanmaydilar. Ijobiy fikrlayotganingizda eplay olasizmi yoki yo'qmi, oldingizda to'siq paydo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shunchaki harakat qilasiz va iste'dodlaringizni amalga oshirasiz. Quvvat va ilhom. Fikrlar mutlaqo ijobiy yo'nalishda yo'naltirilganda, inson miyasida baxt gormoni endorfin ishlab chiqara boshlaydi va ko'plab yorqin g'oyalar, samarali rejalar paydo bo'lishiga, shuningdek, dangasalikni yengishga yordam beradi. Quvvat va to'liq ishonch hissi paydo bo'ladi. Bu esa muvaffaqiyat kalitidir. Bolalar o'zlarini doimo ishonchli his qilishlari uchun ularni rag'batlantirish lozim. Ularni qo'llab-quvvatlang, ularga ishonch bildiring va doimo hayotga bo'lgan ishonchni rivojlantiring. Shundagina farzandingiz qalbida hayotga uchraydigan muammolardan qo'rqmaydigan, jasur va o'ziga ishonch bilan qaraydigan inson etib tarbiyalagan bo'lasiz. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring: ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing, login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang, tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting.
O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi 10 tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'liqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Hello students, how are you? So today our lesson is IT skills. Internet Safety, Part 2. Before beginning lesson, let's look through our contents. The first action we will do is we will read for details. Second is we will try to fill the blanks. And then there are some questions to discuss. At last, you will take your home assignments. So, before beginning our lesson, let's review previous lesson's song. If you remember, we had filled it with several words here, and I would like to check if you have learned them or not. A bad idea. Strangers can be dangerous, it's true, I fear. Think about the information that you share. Do you want the world to know the color of your hair? How about the place you live or school you go to? Do you want the world to turn up at your home, or will you keep your information all a secret so you have no worries with the way the world will see you? Stay safe on the internet. Don't make friends with people that you've never met. You got to keep your information close to your chest. It's personal just for you and not for people you have never met. Be nice to people when you talk to them online. Be responsible and caring all the time. Only talk to people you know that you know. Strangers can be dangerous, I'm sure you know. Think about the pictures that you're posting to. Think about the things that they can say about you. Each and every one and anyone can view. So never in your uniform, just think it through. You've got to stay safe on the internet. Don't make friends with people that you've never met. You've got to keep your information close to your chest. It's personal just for you and not for people you have never met. Stay safe on the internet. Friends of people that you never met. You got to keep your information close to your chest. It's personal just for you and not for people you have never met. I hope you had a great time listening to music and song. So let's begin our lesson. Could you please open your books on page 148 and look at exercise number 4, activity 4, and we will read the text here and decide if the sentence is true or false. Before beginning our lesson, let's look at some sentences. Here, the first sentence is, don't post any personal information online like your address, email address, or mobile number. And the second, think carefully posting pictures or videos of yourself. Once you have put a picture of yourself online, most people can see it and may be able to download it. It's not. So the third one, never give out your passwords. Fourth one, don't be friends with people you don't know. Fifth one, don't meet up with people you have met online. Speak to your parent or care about people suggesting you do. Sixth one, you think carefully about what you say before you post something online. And the seventh one is, if you see something online that makes you feel uncomfortable, unsafe, or worried, leave the website, turn off your computer if you want to, and tell a trusted adult immediately. So,
I hope you have looked through with me. Now then, I have taken some videos. Here are some students who are discussing following sentences. Let's listen. Hello, Aza. How are you? How is your quarantine going? I had found an interesting and argumentative exercise from our textbook about staying safe online that we can discuss, practice, and exchange our opinions all together. And the question is, or idea is, don't post any personal information online, like address, email address, and phone number. Do you agree or disagree? Give me your opinions, please. So here, Anusher is asking if posting any personal informal, unlike your address, email address, or mobile number, is true. And let's see the answer of Aziza. Hello, Anusher, it's going well, thank you. As for your question, it's absolutely true. We don't have to post on social media about our own identities. It can cause a lot of problems. So, what is your opinion, Firdaus? Think carefully before posting a photo or videos of yourself. Once you have put a picture of yourself online, and most people can see it, and sometimes they can download it. It is not just of yourself, not just yours anymore. What is your opinion? Okay, Aziza is asking if all people can download the things, pictures, videos, any kind of thing you put online in internet. So here, Aziza is asking if any people can download which one person can put into internet. So here's the answer of Firdaus. Hello, Aziza. If I come to your question, technology is developing day by day, and nowadays we have a lot of options like private account and others. With these options, you can save your profile, and without your accepting, nobody can see your videos or photos. And what do you think about, Anusher, what do you think about never give out your passwords? Here, Firdaus is interested in if we should give our passwords to someone else. Coming out of previous lessons information, we will see what will be the response of Anusher to Firdaus' question. Thanks for your response, my friends. Coming to your idea, Firdaus, I can say I totally agree with your idea, because if you give your password to someone else, he or she will be able to enter your profile and do unlikely actions that can influence your personality, and even he or she can own your profile to his name. So this statement is totally true. And here is another statement forwarded to Ramzadan. Don't be friend to people you don't know. What's your opinion about this statement? I'm waiting for your opinion. So, let's hear the response of Firdaus. Thank you for your question. Yes, it's true. It's not a good idea to talk without knowing who you are talking to. The reason is that the identity of that person is unknown, and there are so many types of people on the internet. In order to protect ourselves, we need to limit ourselves from excessive conversation. And I have also an argument, Shahram. The argument is, don't meet up with people you have met online. Speak to your parent or care about people suggesting you do. I'm waiting your opinion, Shahram. So we will see what will be the response of Shahram to Ramzadin's question. Hello, Ramzadin. Thank you for the question which you asked me. But however, I do not agree with your idea, because caring about the people suggestion you do is bad idea. It will be more than enough if you sit at the quarantine in your home and do not meet with people you met online.
And my question is for Aziza. Aziza, how do you think should be person be careful before posting or before speaking on the internet? So, but unfortunately, Aziza couldn't answer to our question, which was given by Shahram, because I don't know why she was offline. We have already heard the guys, students of 10th grade. So let's check the answers. The first sentence was, don't post any personal informal online, like your address, email address, or mobile number. Yes, you shouldn't post your email address, your address, that's true. The second one, think carefully posting pictures or videos of yourself. Once you have put a picture of yourself online, most people can see it and maybe able to download it. It's not true, that is false. And the third one, never give out your passwords. So the third question, never give out your password. That's true. And the next one is, don't be friend with people you don't know. We know that if you don't see anyone face to face, that's naturally we don't get friendship with them. So fifth one, don't meet up with people you have met online. Speak to your parents or someone you rely on. That's true, because if you don't know someone else, then we have to call someone close to us and we feel comfortable with them. And the sixth one, think carefully about what you say before you post something online. Yes, we have to think about this, because while we are making kind of videos, we know that if you are making good thing or bad thing, and we have to think about it carefully, that's true. And the last one is, if you see something online that makes you feel uncomfortable, unsafe, or worried, leave the website, turn off your computer if you want to, and tell a trusted adult immediately. Not always we find someone close to us. That is why my suggestion is, if you feel uncomfortable while using internet, just switch off your internet and computer and feel comfortable or feel safe. That's all. So guys, it's time to turn to the next task. So, could you please open your book, page 149, activity 5. Here we will do some task written form, but before beginning our task, I would like you to look through them. Let's begin. We have several words here and sentences, and we should find suitable word and insert them in order to make correct sentence. Here the first sentence is, if it is a virus, your computer might get. And the second sentence is, you can avoid unwanted emails by getting the right. And the third one is, you will have to pay to it from your computer. So what do you think? From these three sentences, which one is suitable for the first one? And which one is suitable for the second one? And which one is suitable for the third one? I hope you have finished it already. So let's check the answers. Here we have answers already. Here we had to use the word damage. And the sentence comes out like, if it is a virus, your computer might get damage. And the second one, we should use the word software. Here the sentence comes out like, you can avoid unwanted emails by getting the right software. And the third one is, you will have to pay too. And yes, the last word is remove. You will have to pay to remove it from your computer. Let's do the next part of the exercise. Here again, we have three sentences and three words. We have to put them in correct places. So, here three sentences again. If you have an email address, at some point you might get a message from someone you don't know. And the second one, in normal zones throughout your devices.
And the third one is, I don't think the easy answer. We have three sentences again, like the words virus, bar graphs, and receive. I think you have finished already. Let's check the answers. The first word we had to insert was receive, and the second one virus, and the third one was bar graphs. And then a sentence comes like this. If you have an email address, at some point you might receive a message from someone you don't know. And the second one is, the virus in normal zones throughout your devices. And the third one, I don't think the bar graph is the answer. Have you finished? Let's turn to the third task. Activity number 6, page 149. We have several questions, but here we will look through some questions, and I guess we will leave it to your home. I hope you will send your videos to me. So, the first question, do you know how to use internet? And the second, what's internet safety? The third one, what should we know before using internet, such as Facebook, YouTube, Telegram, and other? Can you tell benefits and drawbacks of internet? And the fifth one, what does spam mean? So, and the last question is, what do you think, how's internet developing in Uzbekistan? I hope you will send your video answers to my Telegram number. And I guess that is all. So, it's time to your home assignment. The first task, you will look through new vocabulary again, and you will try to make sentences with the help of them. And the second task is the previous exercises questions we will discuss with you together. Thank you for watching my lesson and for your attention. See you next lesson. Goodbye, students. Tilimning chegaralari mening dunyoimning chegaralaridir. Ludwig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarni o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda. Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillardan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi. Nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligi ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda, shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi. Hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-how'lar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarining 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm, fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin.
Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab, zavq qilasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuvi. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim, fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim, chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarket'dan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня у нас с вами урок литературного чтения. Мы с вами познакомимся со жизнью и творчеством одного из замечательнейших писателей 20 века Александра Ивановича Куприна. Вместе с вами прочитаем его повесть «Гранатовый браслет». Имя Куприна для нас с вами, ребята, не новое. Мы читали в 6 классе его произведение «Белый пудель». В 7 классе мы с вами познакомились с его рассказом «Слон» и знаем, что самым ценным для Куприна были высокие нравственные отношения, человечность. Не зря говорил великий Толстой, что Куприн – это настоящий художник, громадный талант, поднимает вопросы жизни более глубокие, чем его собратья. Александр Иванович Куприн, ребята, родился 8 сентября 1870 года в селе Наровчите Пензенской губернии. Вот в дом, в котором он родился, сейчас там установлена памятная доска. Отца своего он не помнил, потому что он умер, когда ему было всего лишь 2 года. Семья настолько обеднела после его смерти, что мать была вынуждена со своим ребенком переехать в сиротский дом. Так и начинается его 18-летнее скитание по разным закрытым учреждениям. Сперва в сиротском доме, затем в кадетском корпусе, а затем уже в юнкерском училище. После окончания юнкерского училища пошли годы военной службы. Но военная служба ему было не по душе. Провинциальный быт, скука, грубые нравы – все это сильно расходилось с его представлением об офицерской службе, потому что это был человеком творческим. Он хотел свободы. И через 4 года он выходит в отставку. После отставки Куприн изъездил всю Россию, перепробовав одну профессию за другой. В эти же годы он начинает очень плодотворно писать. Именно в эти годы он пишет свои первые рассказы
Ребята, давайте с вами вспомним, как же назывался его первый рассказ, о котором мы с вами читали мимоходом в 7 классе. Вспомнили? Правильно, рассказ назывался «Первый дебют». Вместе со своими рассказами он пишет свои повести. «Олеся», «Гранатовый браслет», «Поединок», «Молох». И вот эти вот повести приносят ему огромный успех не только у себя на родине, но и за рубежом. В 1920 году по приглашению писателя Бунина Куприн уезжает за границу, во Францию. Но он очень глубоко переживает разрыв с родиной. Боль и тоска по родине не проходят. В одном из своих писем, которые он написал в 1924 году, он пишет: «Боль и тоска по родине не проходит, не претерпливаются, а все глубже и гуще». 17 лет побывал он в эмиграции, но это были годы малоплодотворными в его творчестве. Вот как вы думаете, ребята, почему он в это время почти что не писал? Все из-за того, наверное, ребята, потому что он находился далеко от родины. Главным вдохновителем его произведения была родина. Были простые русские люди. И в 1937 году он все-таки решается возвратиться на родину, чтобы возвратиться к творческой работе. Но планам его не суждено было сбыться, потому что к этому времени он уже очень серьезно болел. И в августе 1938 года Александр Иванович Куприн умер. Темы произведения Куприна очень разнообразны, ребята. Основные темы его произведений взяты из жизни. Герои его произведений – это простые солдаты, простые крестьяне и их дети. В них он всегда описывает реальную жизнь, реальные судьбы людей. Но была у Куприна еще одна заветная тема – тема любви. Вы знаете, ребята, тема любви была всегда заветной темой для многих писателей и поэтов. Помните великого Наваи, когда он говорил: «О, разин, ёбхач гюзымдун, сочилур харлах заёш, ой, лаким пайдо булур, юлдуз нхон булгач куёш». Какие красивые строки. А помните ли вы, какие прекрасные строки писал о любви великий Пушкин? «Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты». Об этом высоком романтическом чувстве пишет и Куприн. Пишет он очень бережно. Он говорил, что любовь – это всегда трагедия, всегда борьба и достижение, всегда радость и страсть, воскресение и смерть. Сегодня, ребята, мы с вами познакомимся с его замечательным произведением о любви. Мы с вами прочитаем первую часть его повести «Гранатовый браслет», который был написан в 1910 году. Ребята, перед тем, как приступить к чтению повести, я бы вас попросила, чтобы вы подготовили свои словарные тетради. Сейчас мы с вами проведем словарную работу. Я буду читать новые слова. Вы, пожалуйста, повторяйте за мной. Вдова, вдова, бева хотын. Шурин, шурин, это брат жены, кайнага, яки кайын. Покер, покер, это один вид карточной игры, карта уйна. Горничная, горничная, уйхазматчысы. Гранат, гуерда, йокут. Гранат, ребята, это ювелирный камень. Вы видели ее во многих ювелирных изделиях. Она бывает темно-красного цвета. Вспомнили? Следующее. Собственные руки. Собственные руки. Шахсан колеге. Ребят, перед тем, как приступить к чтению, я попрошу, чтобы вы не убирали свои тетради для словарных работ и ручки,
Когда будем с вами читать, у вас могут появиться какие-то вопросы или какие-то непонятные слова. Вы их будете записывать в своей тетради, а потом спросите. Хорошо? Начали. Повесть начинается с описания пейзажа. В середине августа, перед рождением молодого месяца, вдруг наступили отвратительные погоды, какие так свойственны северному побережью Черного моря. Но к началу сентября погода вдруг резко и совсем нежданно переменилась. Сразу наступили тихие, безоблачные дни, такие ясные, солнечные и теплые, каких не было даже в июле. Княгиня Вера Николаевна Шейна, жена предводителя дворянства, не могла покинуть дачи, потому что в их городском доме еще не покончили с ремонтом. Сегодня был день ее именин, 17 сентября. По милым, отдаленным воспоминаниям детства, она всегда любила этот день и всегда ожидала от него чего-то счастливого, чудесного. Муж, уезжая утром по спешным делам в город, положил ей на ночной столик футляр с прекрасными серьгами из грушевидных жемчужин. Этот подарок еще более веселил ее. Она была одна дома, к обеду муж обещал привести немногих и только самых близких знакомых. Приехала сестра Анна, которая хотела помочь ей по хозяйству и в приеме гостей. После 5 часов стали съезжаться гости. Князь Василий Львович привез с собой вдову и сестру Людмилу Львовну, знаменитую пианистку Женни Реттер, подругу княгини по Смоленскому институту. Позднее других приехал генерал Аносов. У него было большое, грубое, красное лицо с тем добродушно величавым, чуть-чуть презрительным выражением в прищуренных глазах, какое свойственно мужественным и простым людям, видавшим часто и близко перед своими глазами опасность и смерть. Гости все собрались и начали играть в покер. В это время княгиня Вера хотела подняться было на террасу, посмотреть, как идет подготовление к чаю. Но вдруг ее позвала ее горничная Даша. «В чем дело, Даша?» – спросила княгиня. На что Даша быстро поставила коробочку, завернутую в белую бумажку, на стол и начала оправдывать себя, что она здесь ни при чем. Вера Николаевна осторожно взяла коробочку и стала ее открывать. Она разрезала ножницами ленту и бросила в корзину вместе с бумагой, на которой был написан ее адрес. Под бумагой оказался небольшой ювелирный футляр красного плюща, видимо, только что из магазина. Вера подняла крышечку, подбитую бледно-голубым шелком, увидела втиснутый в черный бархат овальный золотой браслет, а внутри его бережно сложенную красивым восьмиугольником записку. Почерк записки был ей уже знаком, но по женской интуиции она начала внимательно рассматривать браслет. Браслет был золотой, низкопробный, очень толстый, но дутый, и с наружной стороны весь и сплошь покрытый небольшими старинными, плохо отшлифованными гранатами. Но зато посередине браслета возвышались, окружая какой-то старинный маленький зеленый камешек, 5 прекрасных гранатов-кабошонов, каждой величиной с горошину. Потом она вспомнила о письме и раскрыла ее. Прочитаем вместе, ребята, письмо, которое получила Вера Николаевна Шейна. «Ваше сиятельство, глубоко уважаемая княгиня Вера Николаевна, я бы никогда не позволил тебе преподнести вам что-либо, выбранное мною лично. Для этого у меня нет ни права, ни тонкого вкуса и, признаюсь, ни денег.
Впрочем, полагаю, что на всем свете не найдется сокровища, достойного украсить вас. Но этот браслет принадлежал еще моей прабабушке, а последнее по времени его носила моя покойная матушка. Посередине, между большими камнями, вы увидите один зеленый. Это весьма редкий сорт граната, зеленый гранат. По старинному преданию, сохранившемуся в нашей семье, он имеет свойство сообщать дар предвидения, носящим его женщинам, и отгоняет от них тяжелые мысли. Мужчин же охраняет от насильственной смерти. Все камни с точностью перенесены сюда со старого серебряного браслета, и вы можете быть уверены, что до вас никто еще этого браслета не надевал. Вы можете сейчас же выбросить эту смешную игрушку или подарить ее кому-нибудь, но я буду счастлив и тем, что к ней прикасались ваши руки. Умоляю вас не гневаться на меня. Я краснею при воспоминании о моей дерзости 7 лет тому назад, когда вам, барышни, я осмеливался писать глупые и дикие письма и даже ожидать ответа на них. Теперь во мне осталось только благоговение, вечное преклонение и рабская преданность. Я умею теперь только желать ежеминутно вам счастья и радоваться, если вы счастливы. Я мысленно кланяюсь до земли, мебели, на которой вы сидите, паркету, по которому вы ходите, деревьям, которые мимоходом трогаете, прислуги, с которой вы говорите. У меня нет даже зависти ни к людям, ни к вещам. Еще раз прошу прощения, что обеспокоил вас длинным, ненужным письмом. Ваш до смерти и после смерти покойный слуга Г.С.Ж. Вот такое вот длинное письмо получила Вера Николаевна Шейна в свой день рождения. Она еще стояла долго и думала, показать ли это письмо своему мужу или нет. Вот здесь, ребята, у нас с вами заканчивается первая часть повести. Ребят, пока мы с вами читали, нам встретились несколько незнакомых слов и словосочетаний. Давайте разберем их. Было такое словосочетание, помните? Предводитель дворянства. До 1917 года в России это была важная выборная должность. Граф Шейн работал предводителем дворянства, если помните. Дутый – это значит пустое внутри. Оно вам кажется большим, но внутри оно оказывается пустым. Девочка очень хорошо знает словосочетание «дутое золото», правильно? Кабошон – это способ обработки драгоценного или полудрагоценного камня, при котором он приобретает гладкую, отполированную поверхность. Здесь были кабошоны, гранаты, как вы помните. Вот мы с вами прочитали первую часть повести, ребята. Откройте, пожалуйста, тетради еще раз и запишите, пожалуйста, домашнюю работу. Дома вам нужно будет внимательно прочитать первую часть повести, это страница 170 до 173. Затем ответить на вопросы на странице 174, выучить наизусть новые слова и составить с ними предложение или же словосочетание. До следующих встреч!